Bugungi videoda biz mana shu Quyosh boboni mag'lub qilishga harakat qilamiz. Maqsadimiz bu quyoshchani qishlog'imizdan chiqarib tashlash va o'ldirish. Videoni oxirigacha ko'ring, like bosing, obuna bo'ling va bu modda qayerda yuklashingizni videoni oxirida aytib o'taman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Unday emasam biza boshladik. Mana bu orqamizda turyapti. Mana bu, mana. Va hozir tegmayapti. Chunki bizda qal'amiz bor. Pizdeslardan qurganmiz mana. Va bugun bizning maqsadimiz bu qishloqqa kirgizmasdan buni yo'q qilishga harakat qilamiz. Yo'q qilmaslik ham mumkin, lekin harakat qilib ko'raman mana. To'xtanglar, men chiqayotganman. Bo'ldi, hammasi yaxshi. Kamon mana. Sizni YouTube kanalingiz bor, lekin sifatli dizayner yo'qmi? Unda sizga Alex Testing yordam beradi. Sifatli panel, avatarka va previewlar faqat bizda. Eng muhimi mutlaqo tekin. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Shuni oramizda qochamiz. Qaranglar, master klasslarda. Yo'q. Qoch, endi qoch, jigarlar. Qoch, qo'ylaymiz. Yo'q, qo'ylamadi. Endi qo'ylaylik. Vah! Kira olmas ekan. Bu yaxshi, lekin ishonch yo'q. Kirib qolishi ham mumkin. Nima qilyapti bu? Let's go. Oy, let's go. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Qilmagan bo'lsanglar, biz davom etamiz jigarlar. Xullas, birinchi qilganishimiz. Sandiqchalarda nima bor? Men bitta narsaga hayron bo'laman. Nega qishlog'imiz qayda? Nega qishloqda bitta ham qishloq yo'q? Nima uchun? Nima uchun yo'q ekan? Bu yangi bil. What the fuck? Yo-mayo. Turish qaranglar. Man tuxum nimaniki? Bitta. Bizga xullas farqi yo'q. Mana buni pastda ursa bo'lmayapti. Pastga tushamiz. To'xtanglar. U bizni hozir o'ldirib qo'yardi. Shuning uchun hozir biza what the fuck? Sakramoqchi edim jigarlar. Yurish qaranglar. Jigarlar, what the fuck? Ya eshikmi? To'xtanglar, mana bu tuxum sinab ko'rmasam bo'lmaydi. Ya bila. Qoch. Qoch va ikkita. Qanaqa insonman? Qanaqa olmas? Oh, orqamizda qulyapti. Yo'mayo. Qolgan. Ya bila. Yepa. Hello baby. Nima durushaman bu bilan? What the fuck? Yo, negerlar. To'mila xolos. Ma. Yo'q. Jigarlar. Yo'q. Buni o'ldira olmaymiz, endi buni qana o'ldiramiz? Bizda axir aslaha yo'q. Hammasi bizda qishloqlar ham yo'q. Qishloqlar to'g'ri ishtili. Qishloqlar ham yo'q va biz o'zimizmiz. Va biz nima qilamiz? Aytaymi? Короче, shuni qilamanda. Bitta g'irrom bo'lsa ham mayli, o'zimga kerakli bo'lgan narsalarni olmasam bo'lmaydi. Xo'p, totem bizga kerak. Totem eng muhimi. Va bizga qilich. Ulardan olaylik. Bu va bu. Xo'p, bundan bu kerak, bundan bu kerak bizga. Bundan bu asqotishi mumkin bizaga. Xullas, o'zimizga kerakli bo'ladigan narsalarni g'amlab oldik. Yana bo'lsa, shu Quyosh bobo bilan urushgani. Let's go. Tur. Ha, bo'ldi. Ketdi unda. Birinchi ovqat. Ovqat bormi bizda? Ovqat olgandim shekilli menimcha. Hozir ovqatimga qarab ko'raman. Yo'q, yo'q. Ovqat yo'q ekan, mayli, mayli. Biz muhimi o'lmaslikka harakat qilamiz va ana buni quyosh topishimiz kerak, jigarlar. Hozir topib, mayda-maydalab shu bolg'achamni mayda-maydalab tashlayman 100%. Mana buni qaranglar. Qayerda bo'lishi mumkin? Tezroq yuramiz, tezroq bo'lib. Xullas, hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, tezroq kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni umuman unutmanglar. Xullas, mana topdik biz mana bu bachani. Yo! Yo bular. Narginisi ham kirib qopti. Yo'qmi-yo? Qoch. Yo, 3 ta ekan. 3 ta ekan, jigarlar, do'stlar. Uchalasi qaydan paydo bo'ldi? Men to'g'risi gap, men qilganim yo'q, umuman aloqam yo'q. Men uni chiqarganim ham yo'q. U jinni turib tug'di shekilli, tug'ib ko'paytirib oldi shekilli, ana orqamda turyapti. Xullas, hozir men bitta ideya bor. Qarochi, mana bularni buzamiz. Hozir qaranglar. Biz buzalikda. Tezroq bo'l, tezroq bo'l. Bo'l. Mana bolg'a topamiz, chopamiz. Bularni xullas buzamizda. Buni buzib, polni buzib, haligi maxluqlarni quylattirib, mashinadan chiqarib yuboramiz. Shunga nima deysizlar? Buni xo'p. Shu ideyadaman hozir. Tezroq qilamiz va tezroq chiqarib yuboramiz ularni. Tezroq qani buni chiqara olamanmi, chiqara olmaymanmi? Videoni oxirigacha ko'rib, o'zinglar baho berib, videoga ham 10dan ne 0dan 10 gacha baho berasizlar degan umiddaman. Qarochi, buni buzish ancha qiyin bo'ladi shekilli. TNT bilan mana bu binoni buzib, eshigini buzib ularni chiqarishga harakat qilamiz va bitta muammo ham bor. Bu qishlog'imiz yarmi yo'q bo'lib ketadi. Mayli, yarmi boshdan qurilish bo'ladi qishloqlar bilan. Muhimi ana bularni chiqarib tashlasamiz bo'ldi. Hozir shuni bitta qo'yamiz bo'ldi. To'xtanglar, men narsani unutib qoldiribman. Bitta narsani unutib qoldiribman, jigarlar. Nimaligini bilasizlar? Men gugurtni. Gugurt. Gugurt qani gugurt? Qani u? Buni shato qilish kerak emas. Ha, mana bo'ldi. Jonlik o'tamiz. Qaranglar, master class. Ketdi jigarlar. Qaranglar jigarlar. Yo'q, yonmaya. Yo'q. Jigarlar. What the fuck? Nima bu? Yo-mayo. Xullas, ovlarni chiqarishimiz kerak. Tezroq yugur. Biz to'lig'ini ko'ra olmadik. No, afsuski, manag'ini ham chiqarib yuboramiz. Mana bu uy yonyaptimi? Yo yonmayaptimi? Yonyapti, yonyapti. Короче, mana. Ideyalarni eng zo'ri. Va nechta bular? To'rt, besh. Ё-моё, tepaga chiqamiz. Hozir чёткий ideyalar miyaga kelyapti. Но, buni ikkinchi qismi ham chiqadi, xudo xohlasa. Bu videoni layklari 20 ta bo'lsa, bu videoni ikkinchi qismi albatta chiqadi. Shuning uchun tezroq kanalga obuna bo'lib, videoga layk bosib qo'ysanglar bo'ladi, obunachilar. Tezroq bo'l, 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 bo'l. Bo'ldi. Mana bu oxirgisi. Vau. Ё-моё! Nigerlar bitta, ikkita, uchta, to'rttasi kirib qolibdi qishlog'imizga. Nimasi bu, obunachilar? Ana u yerda ham bormikan? Mayli, xullas, obunachilar, aytganimdek, videoga layk bosib, kommentariyaga xohlagan yo'zingizni aytib qo'ysanglar bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar demayman, lekin mana buni portlash vaqt, my guys. Let's go. Go, yur, yur. Bo'ldi. Yo'q. Ah! Mazza qildim. Portlashini ko'ramiz. Bo'ldi, qishloqni mazasi qochdi. Xayr, endi xayr, eng qadrdon karta bo'ldi. Mazasi Ё-моё. Ё-моё. Bo'ldi. Xullas, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Goodbye.